Ana Nexia 2 bor ekan, rangi oq, yili 2009-yil, 57 million aytilyapti. Hop. Motori Sonus gibrid motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, eksport variant ekan mashina. Eshigi bilan krilosida kichkina 2 ta petnosi bor, qolgan joyi toza kraskasi. Aylanib ko'ramiz. Nimadan? Balonlari mana yangi balon qo'yilgan ekan. Charm xo balon qo'yilgan. Mana ular qo'yilgan. Mashina qisqa qilib aytganda toza mashina. Ikkita petnosini aytmaganda udari yo'q. Bularni tekshirib olish ham oson. Asosan shu klaskasiga edi gap. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Mana arshipdiyalarini ham qilingan ekan. Sumka bo'lganmi yo'qmi? Bo'lmagan. Sumka bo'lmagan. Lasetti bar qo'yilgan ekan, Malibu richak. Keyin salonni ko'ramiz. Salon oddiy pult qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy. 190 000 km yurgan probegi. Yaxshi ekan, 57 million aytilyapti, 50 million qilingan, berilmagan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi aka? Naqdga. Metan nechtalik? 90 talik temir. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 553 7147. Qayerdiki? Jarqo'rg'onda mashinasi. Buni davernis qilsa ham bo'ladimi so'rovdim o'zim. General. Ha, bo'ldi. Mana Nexia 1 bor ekan. Yili 99-yil, 40 million aytilyapti. Qattiq udari yo'q, kichkina petnolari bor. Xo'p, motori Sonus motor. Kansaner gidravlikalari yo'q, propan o'rnatilgan. Mana bemalol ko'rib olinglar, mana bu yoqlarini. 40 million aytilyapti, hali savdo bo'lgan yo'q. Balonlari holati o'rtacha. Hali yurib beradi anchagina. Radial balon qo'yilgan. 99-yil Nexia 1. Mana bu yoqlari. Taraflari ham sal quyosh xalaq beryapti. Taki yaxshi. Taglarini ko'ringlar, zapaskasi ham joyida. Mashinaning holati zo'r. Mana propan bu yoqda. 40 million aytilishi. Salon prostoy. Sizda yana inomarka sizda yana qo'yilgan ekan. Mana bonus legrovkalari. Mana orqalarini ham. Sizda yana almashtirilgan. O'tirib ko'ramiz. U vaziy ekan. Xo'p, Pioneer magnitofon. 192 000 km probeg yozilgan. Usta bilan kelasizlar, javob deyishyapti. Qaysi kanalga? Olim Xo'ja degan kanal aka. Buni aka faqat naqdmi variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdda. Bu gidravlika bor-a? Gidravlika. Ha, gidravlikasi bor. Kansaner yo'q. Qayerdiki? Xayrobod. Xayrobod. Deno Xayrobod. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 419 41-94. Aka, bu ko'nglingizdagi narx qancha misol beraveradi? 35-36 bo'lsa beraveradi. Narx sanasi beraverasiz. Valent umumiy iloji yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Mana taksi qilmoqchi bo'lganlarga tayyor sariqqa bo'yalgan Nexia 2 bor ekan. Yili 2008-yil, 45 million aytilyapti. Aytilish narxi. O'zi asli rangi oq, sariqqa bo'yalgan taksi uchun. Sonus Trambler motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan.
Suyaklar yaş tuttu lakin. Oradan çürme yaptı. 45 milyon aytil yaptı. Oradan tırk görmemiz. Balonun halatı örtüşe. Bana bunu siyoğun iken. Çıkol takılgen eken ama şimdi? Yok, çıkol yizgen. Yok, takılgen de. Özünü kemez. Salon süper. Lasetti bar koyulgen. Rabeyge neçe? 678 bin kilometre. Hogan joy radın o ya? Bunu varantısı beladın mı? Yok, nakta. Fakat nakta kayırdı ki? Angordu maşallah. Angordu ki? Bu köyünüze neçe mi sordun? Nakt. Beri oradık ama sordun. Karıktan hoşçuluk. Karıktan hoşçuluk satarsa. Telefon numarı da etin. 94'lük. 264. 264. 2460. 2460. Bana Nexi 2 var iken. Rengi ok. İkinci kol haydi yaptı. 70 milyon aytil yaptı. Yeli 2016 yıl. Sonuz kaçır motor. Kansanel hidrolikaları var. Metan örnatılıyor. Metan neşte alık eki? Metan neşte alık? Üstü alık. Metan. Export var enteken. Çin. Hitnoları var. Green Max balon koyulgen. Yangi 4'te balon. Salonu, salon süper, çıkol özünüki. Lasetti bar koyulgen, Malibu çek. Audi sistemi özünüki iken. Rol maştırılgen. 135 bin kilometre yürgen prabege. Hogan joyları Radnoy. Hala Saudi bugün yok, 70 aytil yaptı. Geliştir beriladı. Hayır dike ekan maşın. Dokument qaydan bo'la? Generalni bilib yuribsiz aka. DNO'da o'zing bitadi? Telefon nomeringizni ayting. Ha? Telefon nomer. 91lik. 91lik. 967. 967. 75-77. Nexia 1 bor ekan, yili 99-yil. 39 milyon aytilyapti narxi. Petnolari bor, lekin ular kattaroq kraskasi yo'q. Motor sonus trambler ekan. Gidravlika konsonerlari yo'q. Rostoy. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metan o'rnatilgan. Sal quyosh xalaq beryapti. Balonlar yangi, Altair balon qo'yilgan. Yana necha? Mana bu yerda yaxshi ko'rinar ekan. 39 aytilishi. Mana orqalarini ko'ringlar, zo'r turibdi. Mana metani. Salonu prastoy. Çıxol radno eken. Özünüki rezinleri bor. Hop. Ne bor bir yağda? 266 bin kilometre prabeg yozilgan. Pioner magnetofon. Qolgan joyi radnoy. Şu Nexia 1. 99. yıl. Savdoyum öldü mü? Ya üyde bugün yok. Yok. Variant ilacı var mı? Yok. Fakat nakta. Nakta. Neçige beri orası bu?
Senesi mi sordun? Joyga. 36 yarım, 36 gibi bir var. Şu atrafta bir varas. Moy işler kandı? Akin zor işler yedi. Cevap ha? Hayırdı ki? Cevap, uzun. Hayırdı ki? Uzun, uzun. Uzundu ki ha? Telefon numarı da edin. 99'lik. 99'lik. 018. 018. 47-24. 47-24. Nexia 2 bor ekan, yili 2009-yil, 50 million aytilyapti. Yili 2009, 50 million, 1.6 motor. Xo'p, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Toza mashina. Meta nechtalik? 100 talik. 100 talik meta. Udar yo'q, katta kraskasi yo'q, kichkina petnochalari bor endi. Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Aylanib ko'raylikchi. Mana ichlarini, orqalarini ko'ringlar, yaxshi turibdi. Hech qanaqa chirish degan narsa yo'q. Metan temir ekan. Taglari chirimagan edi. Ko'pchilik Nexia'lar yangi bo'lsa ham tez chirib ketadi shu. Bu yaxshi turibdi ekan. Saloni super. Chiqol o'ziniki, rezinlari bor. Shunga qilinganmi? Yo'q, aka. Qilmagan. Lasetti bar qo'yilgan. Mejigar pult qo'yilgan ekan. Ana audio sistema. Probegi nechchi? Probegi nima mani? Nech kilometr yurgan? Kalit bormi? Kalit bor, ko'rasiz. Kalit bor. 223 000 kilometr yurgan. Mana shu Nexia 2. Gaplashlayveradi. Hali savdo bo'lgan yo'q. Yo'q, yo'q, savdo bo'lgan yo'q. Nech pul bo'lsa berib yuborasiz. Bitta ko'ngildagi gap bor-ku endi. So, oladigan odam ko'radi-da, ko'rsa ham. 47-46 larga beramiz deb. Naqd sanasi. Shunda shunda. Qayerdiki? O'zimizdan. Denovdan. Ha, Denovdan. Daverni sizlar qilsa iloji ham bor, ha? Bor, generalni beramiz iloji. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 91-lik. 91-lik. 576. 576. 47-73. 47-73. Mana Nexia 1 bor ekan, bir qo'l haydalgan. Ideal nesi sastiyanada turibdi. 58 million aytilyapti. Yili 2008-yil. Motor Sonus Trambler, konditsioner gidravlikalari bor. Metan nechtalik? 100 talik metan. 100 talik metan. Bo'ldi. 50 million savdo bo'lgan, berilmagan. Faqat naqdda. Faqat naqd sotiladi. Buyog'ini ko'ramiz. Balonlari yangi. Mana ko'rinishi zo'r turibdi. Zapaskasi joyida. Tagini ham ko'ramiz qani. Chirish yo'q. Yoki bo'yalgan yoki o'zi chirimagan. Polni shumka qilingan ekan mashina. Chiqol taqilgan. Polik qilingan. Mana. Bag'lari ham tayyorlangan ekan. Bayağı koza bu tarafı materyaldan qilgan. Probegini ko'rib olasiz. 195 ming yurgan aka o'sha. 195 ming kilometr yurgan. Pioner magnitofon qo'yilgan. Zo'r turibdi mashina, sastiyanasiga gap yo'q. 50 million naqd savdo bo'lgan, berilmagan. 58 aytilishi. Telefon nomeri aytaman. 99-lik. 590. 95-00. Denovniki? Qumqo'rg'onniki. Qumqo'rg'onniki. Bo'ldi. Nexia 2 bor ekan sotiladigan, mana 55 million aytilyapti. Yili 2010-yil, rangi oq.
motor sonu strambler. Kansener gidravlikalari yok. Abis turmuz. Ayakları. Karıcı kolatı yakışı moşun. Anı bitti maşık. Bana şaka kırılı almış gendikken. Kogun cönlarge katta kreske yok. Anı roğu pitno. Pitnoları borluyken bana. Park. Böyle çünkü bana şu almış gendikken. Balonu kuramız. Gido 7 degen balon koyulgen. Diğerli yenge balon. Çıkana kadar. Ali ilişki ulgurmagan. Böyle. Temir, metan. Metan. Ne çekene kuruyoruz. Metan ve temir. Yani taglarını kuramız. Taglar orkası bütün. Çıkana kadar. Olmaz. Ben şahıda mısır buladı. Zür Türk orkası. Salonni ko'rsa. Salon prostoy. Chiqol o'ziniki rezini bor. Xo'p, mana bu ruchak Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistema mana yaxshidan qo'yilgan. Rul Lacetti rul 138 000 km probeg yozilgan. Hop. 55 aytilyapti. Kelishtirib beraman. Savdo bo'lgan yo'q hali. Yili 2012. Nomerda ayting. Raqammi? Nechi bo'ldi? Telefon. Telefon nomerda ayting. 99 lik. 569 569 3879 3879 qayerda kimasi? Oltinsoydagi. Oltinsoy. Mana Nexia 1 bor ekan. Yili 99-yil 40 million aytilyapti. Bir aylanib ko'ramiz. Motor son strambler, gidravlikasi bor. Tormoz ayni joyda. Manoqlariga sal yaxshi e'tibor berish kerak. Metani bor. Aha. Mana suyagi butun lekin. Suyagi butun. Mablag'larni lekin bilmadim. 40 aytilyapti. 99-yil hali aytilishi 40 million. Shunda ko'ramiz. Petnolari bor. Ligirovka qilish kerak. Ay bu shu. Eshiklarni ligirovka qilish kerak ekan. Balonlari yangi. Gentro balon qo'yilgan. 74 qaraqa. Salonni ko'raylikchi. Salon super. Chiqol taqilgan, lekin yuvish kerak. Xo'p, poliklar. Xo'p. Zo'r magnitofonlar ham. Polik qilingan rezinlari bor. Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistema. Mana 529 000 km yurgan probega. Mos eshiklar ligirovka qilish kerak. To'rt eshiklar ligirovka. Savdo bo'ldimi? Savdo. Savdo bo'ldi. Nechi bermadingiz? 32 qildim. 32 ga bermadingiz a? Naqd faqat naqdmi, variant qilsa bo'ladimi? Variant qilsa bo'ladi. Variant kim gaplashsa bo'ladi. 40 yapa 20-sini 20-siga o'ynayman. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 97-lik 785 55 46. Qayerdaki? Denovdaki. Nexia 1 bor ekan. Yili 2007-yil. 50 million aytilyapti. Hop. Motor donus. Gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. Suyagi butun. Ana boshqa joylarda ham aylantirib ko'ramiz. Balonlari yangi turibdi ekan. Fortuna degan balon qo'yilgan.
arkaları. Ana metan, temir metan. Tagini ko'ramiz. Mana tagi. Nexia birlarda suyagi qalinroqmi deymanda? Zanglasi qiyin. Tez zanglang. O'sha orqasi. Salon ko'ramiz. Salon super. Xo'p, chiqol taqilgan, kiyimda qalar ham qilingan ekan, yumshoqqina o'tirishga rezani bor. Polish qilingan. Lasetti bar qo'yilgan. Audio sistema mana shunaqadan 250 000 km yurgan probega mejigar pult o'rnatilgan. Bu qarang, motor motor qilingan o'ziniki. Motor qilingan. 1.6 motor qilingan. Telefon nomerini ayting. 97lik 785 55 46. 55 46. Kraska qanday? Kraska ikki yonboshiga bor, 52 50. Udari yo'q. Ha, bo'ldi. 52 50 ikki yonboshda bor. Qattiq udari yo'q, suyagi butun. Mana Nexia 2 bor ekan, kraskasi toza. 2016 yil 60 million aytilyapti, 53 savdo bo'lgan, berilmagan. Motorlar ochilmagan. Xo'p, 1.6 motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, ABS tormoz. Uyoqlari ham yaxshi turibdi. Suyagi ham butun, kraskasi tomchi kraska yo'q, cho'tki turibdi mashina. Nech pul yapsizlar buni? Gentro balon qo'yilgan, 4 ta balon yangi. Xo'p, buyoqda ko'ramiz. Aylantirib. Xo'p, metan mana 100 talik temir metan ekan, mana taglari. Taglari yaxshi turibdi. Keyin birdan salonni ko'raveramiz. Salon rastoy. Chiqol taqilgan. Polik rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilgan ekan. Hop, audio sistema almashtirilgan. Probega 171 000 km yurgan. Probega halol o'zi. Halol. Bunda faqat naqdmi variantda bo'ladimi? Naqd. Faqat naqdmi. Qayerda ekan? Denovda o'zini. Denovda o'ziniki. Buni ham doverni shunaqalar qilsa ham bo'ladi. Birdan formulyar. Birdan formulyarni ya. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 97lik 847 847 5501. Mana Nexia 1 bor, 96 yil, 50 million aytilyapti. Polni tuning qilingan. Motori sonistran bo'lar, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Yo'llari yaxshi turibdi, mana ABS tormozlari ham yaxshi turibdi. Kraskasiga yuqqa kraska sepilgan, ustiga udar uchun emas, hamda kraska kuyib qolganligi uchun ustiga yuqqa kraska sepilgan. Balonlari yangi turibdi, mana saka diskalar. Ana bu nimanda ham Nexia 2 qo'yilgan. Birinchi aylanib ko'raylik. Boshqa joylarda ham. Mashina ancha baland, ko'tarilgan. Orqa stoplar o'ziniki. Asosan ichiga mehr berilgan. Saloni mana ko'rishingiz mumkin. Salon super. Mana bular qilingan. Mana bu xrom chiqol taqilgan, rezina ham qimmatlari yaxshi qo'yilgan. Mana bu yerdan ham sal quyosh. Quyosh xarakt beryapti. Lasetti bar, audio sistema. Mana bu rul yaxshi qo'yilgan ekan. Mashinada bunday olganga chiqoli bilan ruli ochib turibdi.
Vidini. Probega 438.000 kilometre yürgen. Yeliga aytilyapti. Hali savdosini so'raymiz. Shunga qilganmisiz? Shunga. Shunga qilingan, 100% shunga qilingan. 100% shunga qilingan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 45 so'raldi. 45 millionga so'ralgan. Naqdda faqat. Faqat naqd sotiladi, 45 ga berilmagan ekan. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 99'lik 661-11-00 661-11-00 Hayatı ki? Altınsoy'da ki? Altınsoy'da maşinası. Davernisler benim alanı mı? Hemen olsun, cöyde. Böyle. Nexia bir borayken Dekondu maşinası. Bu yüzden bozup durup haydayken 35 milyon aitli yaptı. 96. yılı ile son strambler motor. Motor klingen ne? Klingen motor. Gidravlik asibor, kansaneri yok. Asosa mana bak beyaqları zür turibdi. Metan nechtalik ekan? 85 ta. 80 talik metani bor. Kraska bor. Kraskalari bor. Usta bilan ko'ra olasiz. Balonlari holati o'rtacha, ozgina yurgandan keyin almashtiriladi. 32 million savdo bo'lgan. Faqat naqd sotilar ekan, variant bo'lmaydi. Nexia 1. Shuni oladigan bo'lsa, normalni kelishtirib beradi. Masalan, 35 aytilyapti. Yaxshilab gaplashsalaringiz, kelishtiradi, sotish kerak, srochniga. Pardasi bor, saloni super. Qaracha. 427 000 kilometr yozilgan. Lekin mehnat qilgan mashina sal quyoshga yaxshi ko'rinmayapti. Mana shunaqa mashina 35 aytilishi. Telefon qilib so'raysizlar. Telefon nomerini ayting. 99lik. 99lik. 502. 502. 1360. 1360. Qayerdan oldi-ka? Denovdan mashinasi.